Cityda biza, City. 7 qavatdan mayiz qarab qo'shiq aytadi deydi. Xudo xohlasa, переделка ga keldik. Hamma rejimda o'tib qilib berayin. Rejimda. Mashinani montaj etamiz. Bu emas, bizaniki. Yon tomon. Qirqib olib tashlaymiz hamma vajini. Kanalizatsiyalardan, suvlardan, отопление sidan boshini o'tiramiz. Четко deb, xudo xohlasa. Kuzatib boraversa, shunga ish bo'ladi. Yana kollektorlarimiz, kranlarimiz Water Pro. Xudo xohlasa, bitta bu obyektimizni ishlari ham yon tomonda radiatorlarni tochkalarini chiqardik. 20-25 turbadan o'tganidan beri olib tashlab, yana 32lik Water Pro turbalardan tortdik, cho'tka etib, xudo xohlasa, и suvlar ham montaj qildik bu yerda yana. Раковина, kir mashin, kanalizatsiyalarni montaj qildik, косой краник lar bilan cho'tka etib. Bu и теплый poldan ham urib qo'yibmiz, yana kirgan yerimiz теплый pol. Ucha bo'lindi общий. Раковина qo'yib beradilar, bu yerga раковина qo'yib berdik. Bu yerimiz ham yana улитка, vanning ichi. O'shastik, keylarida kanalizatsiyalar, yana косой краник lar bilan, bu yondan раковина. Bu yerda yana сушилка bo'ladi, xudo xohlasa. O'rtasi 46 ga tuzib, cho'tka etib qo'yibmiz, unda unitaz yana. Yana qarab o'tiriladi. Keyin yonlarimizdan radiator tochkalar chiqib turibdi. Yana. Bu yondan shuni santexnik ishlar bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar, cho'tka etib, chiroylatib, taxlab beramiz, do'stlar. Shunday ish qiladi.